qurol moddalaridan tarkib topadi. Bu nimani bildiradi desa, umrni ta'mirlash degan ma'noni bildiradi. Bizni kelishimizni g'oyasi, maqsadi shu. Hurmatli jamoat, hamma dunyoni ketidan, komfort, lyuks yashash ketidan quvalab qolgan bir paytda va hamma qayoqqadir shoshayotgan bir paytda biz shoshgan emas, biz to'xtagan edik. Bir to'xtab, o'zimizni sarhisob qilgan edik. Kimman, nimaman, nima uchun yaratildim, nima qilyapman, mana shu narsalar borasida o'zimizni bir yo'qlash uchun bu joylarga keldik. Kecha ham aytdik-ku, mana 2 soat, 3 soatda umrani yakunlaymiz, eski liboslarimizga qaytamiz, lekin nima dedik? Eski xulqimizga qaytmaymiz dedik. Chunki bizga hurmatli jamoat yangi amal daftari ochildi. Oppoq sahifa ochildi. Robbimiz shunaqangi marhamatli zotki, mana kechiribgina qolmasdan bizni ibodatlarimizni, gunohlarimizni nolga tenglab, uni nima qildi? O'rniga ajr mukofot berdi. Hurmatli jamoat, Alloh taologa beadad shukronalar bo'lsin. Mana Robbimizning Ka'basini tavof qilishlikni sharafini nasib qildi. Endi bundan buyog'iga ham 10 kun davomida chiroyli go'zal ibodatlar, amallar bajarishlikni o'zi nasibi muyassar. Xo'p, endi bitta narsaga yana oydinlik kiritib ketaman. Kecha ham aytib o'tdim, sizlarni umralaringizni qilib olib biz ziyoratga ketamiz deb keldik. Sizlardan 1-2 kun oldin kelgan Toshkent guruhimiz bor edi, bitta avtobus. Ular bilan Makka ziyoratini qilib keldik. Xudo xolasa hozir sizlar bilan majlisimiz bo'lsa soat 4 da, ya'ni sizlardan keyin ertaga ketadigan guruhimiz bilan majlisimiz bor. Ularni yakunlab bo'lganimizdan keyin kechqurun keladigan 2 avtobusimiz bor. Ularga tayyorgarlik qilishimiz kerak. Duo qilib qo'yasizlar, Robbim kuch-quvvat bersin. Xudo xolasa. Biz bundan zavqlanamiz, ya'ni sizlarga xizmat qilishlikdan rohatlanamiz, zavqlanamiz. Robbim inshaalloh hammalarimizni mana bu joyda bir-birimiz bilan ro'baro bo'lib turganimizdan zavqlanishligimizni nasib qilsin. Bir-birimizga foydali bo'la olishligimizni, iymonimizni ziyodalashishida, iymonimizni baquvvat bo'lishligida, bir-birimizga foydamizni tegishligini nasibi muyassar qilsin. Xo'p, hurmatli jamoat, endi umra amallariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, kecha ham qisqagina bir sira aytib o'tgan edik. 4 ta zaruriy amali bor edi umrani. Birinchisi nima edi? Miqotda ihromga niyat qilishlik, ikkinchisi tavof dedik, keyin Safo Marva, keyin soch olish. Endi kecha bu amallarni hammasini bajarib oldikda, oriylarda umra badal qilaman deganlar. Xo'p, umra badal. Nima degani endi umra badal? Badal evaz degani, kimdir o'rniga umra ibodatini bajarish degani. Xo'p, bu joyga kimdir o'rniga umra qilsa bo'ladimi o'zi? Ancha muncha oxirgi paytlarda bo'lmasa ekan, bidat ekan deganlar ham kelyapti-da, qanaqa bo'ladi? O'zi birovning nomidan ibodat qilsa bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi. Mana bu majlislarni tashkil qilishimiz sababi ham ana shu har xil ma'lumotlar tarqab ketgani uchun bizda Hanafiy mazhabida, ahli sunna va jamoat e'tiqodida nima bo'ladi bu? Shuni bir sira tushunib olamiz. Endi hurmatli jamoat, bunda o'ylab qaraydigan bo'lsak, birov nomidan ibodat qilsa bo'ladimi o'zi? Sherigingiz bilan masjidga ketyapsiz, namoz vaqti bo'ldi, yur ketdik desangiz, tahoratim yo'q edi dedi. Manda ikkita bor desa bo'ladimi? Yo'q. Bolangiz charchab keldi, bomdod uxlab qoldi. Ay bechara, o'rniga men o'qib qo'ya qolay desa bo'ladimi? Yo'q. Bo'lmaydi. Demak, ibodatlar 2 xil bo'ladi. Bir, jismoniy ibodatlar bo'ladi. Bunda noiblik joiz emas, o'rniga bajarib qo'yish joiz emas. Ro'za, namoz, tahorat, bunga o'xshagan narsalarni hamma o'zi qilishi kerak. Ikkinchisi moliyaviy ibodatlar bo'ladi. Zakot, xayr-ihson, sadaqot. Bularda noiblik joiz. Kimdir o'rniga bajarishligi joiz bo'ladi. Buni tushunib oldik. Endi haj qanaqa ibodat? Farz va sunnat. Jismoniy deydigan bo'lsak, ancha muncha pul sarflanyapti. Moliyaviy deydigan bo'lsak, terlatib olyapti. To'g'ri? Ham jismoniy, ham moliyaviy bo'ladi. Buni hukmi nima bo'ladi? Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hadislari bu masalaga yechim bo'ladi. Bir sahobiy onalarining nomidan haj qilish uchun ruxsat so'rab keldilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ruxsat berdilar. Demak, haj badalga ruxsat bor ekan.
hajji badali yechildi masalasi, umrachi. Endi yana ixtilof paydo bo'ldi. Bir guruh ulamolarimiz aytdiki, umra hajning kichigidir. Hajji badal joiz bo'lsa, umra badal ham joiz. Bir guruh ulamolarimiz aytdiki, yo'q, umra nafl ibodat, haj farz ibodat. Buni bir-biriga qiyoslay olmaymiz. Ahli sunna va jamoa ulamolarimiz bizni Hanafiy mazhabi aytadiki, umra badal qilishlik joiz. Demak, umra badal qilsak bo'lar ekan. Faqat nimadan qaytaradi desangiz, umra badalni majburiy ibodat. Men umra qilmasam ota-onamga, meni ham umram o'tmaydi degan holatda farz yoki vojib darajasida ushlab olishlikdan qaytaradi. Bu bir umid. O'tgan birodarimizni haqida mana shu ibodatni savobi ham yozilib qolsin deb qilingan bir umid. Joiz. Boshlash ixtiyoriy, majburiy emas, ixtiyoriy. Lekin boshlab olgandan keyin oxiriga olib chiqishlik majburiy. Niyat qilib keldingiz Oysha masjidda, tavof qildingiz, Safo Marva so'g'ilog'i ekan, chiqib qo'ya qoling, baribir o'yinga qilyapman, o'tib ko'rdingiz. Bo'ladimi? Yo'q. Futbolni qo'yish kerak bo'lib qoladi jarimasida. Chunki miqotga borib niyat qilish degani bu Robbimiz bilan dogovor tuzish. Bu kelishim. Xudo tanishib chiqyapsiz, shu amallar bajarilishi kerak ekan. Yo'qasam nima, mana jarimalar bor ekan. Tanishib chiqdingizda Allohumma inni uridul umrata deb turib imzoda qo'ying.